Do'stlar, hozir nima bo'ldi? Ronaldoni ko'rdik a? Qani, qani, qani. Shuncha odam mana Ronaldoni ko'rib hozir baqirdi. Давай. Sakraylik. Yeah, we cannot watch because we are small. Qani, hozir ko'rindi, do'stlar, Ronaldo. Kuzatib turinglar. Подписка tashlab, obuna bo'lib kuzatib turinglar. Hozir stadionga ketyapmiz. Hozir avtobusda keldi. To'g'rimi? Mana Bilol sakrayapti. Shuncha odam mana. Voy. Birinchi marta hamma Ronaldo deb baqiryapti. Qani, do'stlar, inshaalloh eplayman. Bugun taktika qilinadi. Cristiano bilan qanday ko'rishlar, uzoqdan ko'rib, taktika qilib, inshaalloh harakat qilinadi keyin oldiga borib ko'rishishga. Oo, do'stlar, qaranglar, hozir zo'r narsa bo'ldi. Hozir Ronaldo mana avtobusda turibdi. Ronaldoni qo'riqlash uchun Malibuda militsiyalar yuribdi-da, qaranglar. Mana.